Spitamenning makedoniyalik Aleksandr bosqinchiligiga qarshi kurashi. Yetuk jasorat egasi Spitamen haqida siz hech eshitganmisiz? U kim bo'lgan va qanday jasorat ko'rsatgan? Miloddan avvalgi 334-yilda makedoniyalik Aleksandr Osiyoga yurish boshlaydi. U Kichik Osiyo, Suriya, Finikiya, Misr va Eronni zabt etib, 329-yilning bahorida Hindukush tog'ini kesib o'tib, O'rta Osiyoga hujum qiladi. Baktriya va Sog'diyona hukmdori Bes Aleksandrga qarshi turish befoyda ekanini anglaydi. Yunon-Makedon qo'shinlari Baktriya qal'alarini birin-ketin bosib olar ekan, Maroqanda o'z garnizonini qoldirib, Sirdaryo tomonga Saklar yeriga yuradi. Ammo yo'lda u mahalliy aholi tomonidan misli ko'rilmagan qarshilikka duch keladi. Ikki tomon kuchlarining o'zaro to'qnashuvlarining birida Aleksandr Makedonskiy og'ir yarador bo'ladi. Yunonlar ta'biri bilan aytganda, daryo bo'yida yashovchi xalqlar Aleksandr garnizoniga katta talofat yetkazadi. Ayni shu vaqtning o'zida Spitamen boshchiligida Sog'dlar ham Yunon-Makedon qo'shinlariga qarshi bosh ko'taradi. Shu o'rinda Spitamen shaxsiga to'xtaladigan bo'lsak, Spitamenning onasi Sug'd, otasi Sak qabilasiga mansub aslzoda xonadondan bo'lgan. Spitamen yoshligida abjir, chaqqon yigit bo'lib o'sgan. Otda chopish, kamon otish, qilichbozlikda unga hech kim tenglasha olmagan. Spitamen dastlab Doro uchining, so'ngra Besning lashkarboshlaridan, yaqin safdoshlardan bo'lgan. Bes o'limidan so'ng Yunon-Makedon istilochilarga qarshi 3 yil davomida mardona qarshilik ko'rsatgan. Yunon-Makedonlardan yurtni ozod qilish uchun ancha qo'shin to'plagan Spitamen Maroqandani qamal qiladi. Aleksandr qurshovda qolganlarga yordam uchun 3000 ga yaqin jangchidan iborat qo'shin jo'natadi. Manbalarda Politimet deb atalgan Zarafshon daryosi bo'yida makedoniyaliklarga pistirma qo'ygan Spitamen dushman guruhini tamomila qirib tashlaydi. Shunda Aleksandrning o'zi qo'zg'olonni bostirishga otlanadi. Yunonlarning katta kuchlari yaqinlashib kelayotgandan xabar topgan Spitamen qamalni qoldirib, qo'shinlarni sahro sari boshlab ketadi. Saklarga qarshi kurash uchun Aleksandr Yaksart bo'yidagi Xo'jand yaqinida qal'a barpo etishni buyuradi. Bu qal'a Aleksandriya Esxata deb nomlanadi. Miloddan avvalgi 328-yil kuzida Spitamenning Aleksandr bilan hal qiluvchi jangi bo'lib o'tadi. Tengsiz jangda Spitamen yengilib, cho'lga chekinadi. O'sha yerda ko'chmanchi qabilalar boshliqlari uni xoinlarcha o'ldiradilar. Spitamen qo'zg'olonni bostirilsa-da, Sug'diyonada Yunon-Makedonlar birinchi marta mag'lubiyatga uchraydi. Spitamenning o'limi bilan kurash aslo to'xtamaydi. U alohida tog'li hududlarda davom etadi. Aleksandr mahalliy zodagonlar bilan munosabat o'rnatish yo'llarini izlaydi. U Sug'd zodagonlari Xariyen va Aksariyatning Hisor tog'larida joylashgan tog' qal'alarini qo'lga kiritib, Aksariyatning qizi Ravshanakka uylanadi. Shunday qilib, makedoniyalik Aleksandr e'tiborli Sug'd zodagonlaridan biri bilan qarindosh tutinib, Aksariyatni Baktriya viloyatlaridan birining hokimi etib tayinlaydi. Bu Aleksandr qo'mondonlarining sharqqa yurish tarixidagi birinchi va yagona g'alabasi bo'ladi. Shundan so'ng Aleksandr 3 yil davomida Sug'd va Baktriyadagi isyonlarni bostirishga majbur bo'ladi. Faqat yuqorida aytib o'tilgan nikoh mahalliy zodagonlarni o'z tomonlariga jalb qilishga imkon beradi. O'z xalqining baxt saodati uchun jasorat bilan kurashgan, hayoti shu qadar fojiali tarzda tugagan Spitamenning oliyjanob qiyofasi shon-sharaf bilan tarixga kiradi.